Mana, aziz do'stlar, biza Qo'ng'irot tumani, Qoraqalpog'iston Respublikasidamiz. Tohir akam xizmatda tug'ilgan kunlarini nishonlayapti. Bugun tug'ilgan kunlar. Nechiga to'ldi Tohir akam bu o'rta. Tohir aka. Tavallud kunlari bu. Assalomu alaykum. Rahmat. Hech tug'ilgan kunlaringizda ko'p qatnasha olmaganman. Salomat. Assalomu alaykum. Jo'lo. Tohir aka. Tuzukmisan uka? Tuzukmisan. Qanaqa? Nishonlash aka, xullas. Mana, aziz do'stlar, Qo'ng'irot tumanidamiz. Tohir Sodiqov, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist uyda nishonlab, anavi hammani davrada katta banket qilmasa, mana xizmatda nishonlayaptilar. Tabriklayman, ustoz. Uzoq bo'lsa aka. Ustozim номер один, номер один shu odam bo'ladi. Rahmat, rahmat. Звезда dan chiqargan. Tug'ilgan kunlar Tohir akamni Qo'ng'irot tuman hokimi mana Cho'pon Fevzilar. Ey, gap yo'q. Rahmat. Ey, gap yo'q. Umringiz uzoq bo'lsin. Hey! Happy birthday to you. Ustozim mana, ha. Ana. Ana. Ey, rahmat. Ana. Salomat bo'ling. Keyingi yil men ham tug'ilgan kunimga to'g'rilab kelaman.